Menga qara, bir narsa esingdan chiqmasin. Nima aytasan? Yo'lda dumkaga tushib qolib, ko'zlari qizarib, bitta tochkaga qarab o'tirgan og'ayningni ko'rib qolsang, undan uzoqroq yurgin. Nima qaraysan? Seni ulpatchilikka chaqirmagan og'ayni nimaga kerak? Ikkita xotinlik bo'lishni xohlasang, unda ikkita xotinga baravar uylangin. Shunda ikkita xotining bo'ladi, lekin ikkinchi xotining bo'lmaydi. Qarachi mejikarni osiltirib yuradigan oltita jigitdir. U qancha osiltirib yurgan bilan kaltagini matis uzun malibuga aylanib qolmaydi.